Bu videoni Milliy gvardiya askari yozib olgani ishoniladi. Sekin tortib. Sekin tortib. Unda Sardobadagi uyida qolib ketgan ona aks etgan. Sardoba suv ombori o'pirilishi va suv toshishidan hamma ham o'z vaqtida qochib qutulmagan. Keling, onajon. Hech narsa bo'lmaydi, onajon. Yaxshi bo'ladi hammasi. Dokumentingiz bormi tepada? Hukumat 4 odam o'lgani va 1 odam bedarak ketganini aytgandi. Regala kimemin, dokumentini apış veremem. Bu malumot son yangilanmadı. Ben dokumentini apış veremem. Rasmiy ma'lumotga ko'ra 2570 ta uy hovli va 76 ta ko'p qavatli uy yaroqsiz holga kelgan. 17-chi safxoz. Suv qarida. Hovli 52 ta ko'p qavatli turar joy qisman zararlangan. Yetmishta ijtimoiy obyekt, 20 ming gektar ekin maydoni ham vayron bo'lgan. Shuningdek 828 kilometrlik yo'l, elektr, gaz, ichimlik suv, aloqa tarmoqlari ham buzilgan.